Hayotimiz sevimli insonlar qurshovida o'tadi. Va qachonki ular bizni tark etishsa, qalbimiz, vujudimiz, hayotimiz xovullab qoladi. Ularsiz yashash qiyin. Ularsiz hayotni qayta tiklash qiyin. Lekin bizning qahramonlarimiz o'z sabri va muhabbati sabab o'z umrlariga xiyonat qilmagan kuchli insonlardir. Biz ularga hamdard bo'layotganimizdan baxtiyormiz. Biz bilan bo'ling va o'z sog'inchingiz tasavvuri bilan ko'nglingizni bo'shatib, ko'z yosh to'king. Bu sog'indim loyihasi. Assalomu alaykum. Loyihamizni shu kuniga qadar faoliyat yuritib kelayotgan hamkasbim Feruza Begaliyeva haqiqatan ham mehmonlarimizga munosib, dardkash bo'la oldilar va o'ta ko'ngilchiliklari tufayli loyihamizni o'z xohishlari bilan tark etdilar. Bundan buyog'iga sizlar bilan men bo'laman. Lapara babalam bala salam aleykum. Aleykum assalam. Qancha og'ir bo'lsa ham, sog'indim ko'rsatuviga yo'q demasdan tashrif buyurganingiz uchun shaxsan ko'rsatuv ijodkorlari nomidan o'zimni nomimdan sizga eng avvalo rahmat aytmoqchiman. Siz bilan aynan bugun sog'inch haqida gaplashmoqchimiz. Bilamiz, sog'inch azobli tomonlari bo'ladi. Ona shirin tomonlari ham bo'ladi. Aytingchi, Lobar opa, sog'inch o'zi qanaqa tuyg'u ekan? Sog'inch juda ham og'ir bo'lar ekan. Ayniqsa jigar dog'i bu juda og'ir. Juda og'ir ekan. Hech qachon o'ylamagan edim. Shunaqa Hirola vaqtli o'tib ketadi-yu orqasidan sog'inib qolamiz deb hech ham o'ylamagan edim. Har doim yosh, hali yoshsandirdim. Hali hammasi oldinda dedik. Bizning ham orzular juda ham ko'p edi. Hirola Toshmuhammedova. Bilaman, bu ismni o'tgan zamonda eshitish sizga juda ham og'ir. Lekin Hilol opamga qanaqa ta'rif bergan bo'lardingiz? Ularning fazilatlari haqida gapirdim. Juda ham mehribon qiz edi, hammaga mehribon edi. Bir gapirib 10 kunlar edi. Qayoqqa borsa ishini uddasidan chiqmaguncha qo'ymas edi. Juda ham tirishqoq qiz edi. Maktabda ham, institutda ham a'lo baholarga o'qigan edi. Institutda ham qizil diplomga bitirgan. Maktabda ham juda ham a'lo baholarga o'qigan edi. Juda ham yaqinlariga, umuman o'zi hammaga juda mehribon qiz edi. Hech qachon qiyinchiliklardan qo'rqmas edi. Har doim bizaga dalda berib kelardi. Bir nimalar bo'lib qolsa. Ammo hammasi yaxshilikka, bundan ham yomon bo'lishi mumkin edi. Mana shu bir nima yomon bo'lsa, voy qara kelib, mana shunaqa bo'lib qolsam yaxshilikka. Yaxshilikka qarab turing, orqasidan yaxshilik keladi deb har doim dalda berib kelardi. Bizdagi ma'lumotlarga ko'ra, juda ham yaqin sirdosh bo'lganlar. Va mana shu aynan munosabatlaringiz haqida, amma diyan orasidagi munosabat haqida gapirib bering. Hilola naqasini qizi edi deb, buvisini qizi edi. Buvisini o'zlari yoshligidan olib katta qilgan edilar. O'zlari tarbiya bergan edilar. Xuddi mani yana bitta sinim bor, 3-chi qizimizdirdik deb, biz 3-chi sinimizdirdik. Juda yaqin edi biz bilan. Hamma sirlarini kelib aytardi, maslahatlashardi. Yoshligidan
Mesela mektepte okuyup yürüyen vaxtlardan başlayıp, mektepi bitirgenden keyin litseyge kırmakçı buldu. Ama litseyge kırmakçı mı? Kızı kardı İngiliz tiliga, İngiliz tilini okuyamandırdı. O zaman mektep, Arap tiliga, ıslaşken mektepte okuyan idi de. İngiliz tilini o'rganamandirdi. Shuni madur taqdir taqozolar bilan san'at institutiga kirib qoldi. Shu institutga kirganda ham, litseyga kirganda ham har doim yonida edim. Birga borardik, birga hujjat topshirardik. Hilola Toshmuhammedovani bolaligi haqida gapirib bera olasizmi? Mana qizim bo'lgandi, dedingiz. Ko'rsatuvimizdan boshlanishdan oldin. Hilolani mana shu o'tganda sınıfdaşı geldi de. Sınıfdaşı etti ki ben Hilal'ın sınıfdaşı hem partadaşıydım. Bitti partada oturardık bize. Her daim cüde tartıplı kiyinardı. Çocukları yaraklap durardı. Her daim özüge karagam olardı. Alaçı okurdu. Her daim nimadandır yordam sorusu berardi. Hilola ko'chirvoraylik desek hech qachon yo'dimas edi. Har doim mana deb tayyor bo'lib, mana qilib turardi dedi. O'g'lim bor, Hilola bilan bir oy oldimi keyin tug'ilishgandi. Shu birga katta bo'lishgan, bitta maktabda o'qishgan, bitta bog'chaga borishgan. O'g'il bolalarga o'xshagan xarakteri bor edi de. Ha, shaddod edi o'g'il bola. Adasi ham aytardi, o'g'il bola qizim mana dedi. O'g'il bolaga o'xshagan xarakteri bor edi. Mana shu go'da bolalar bilan o'g'lim urushib qolsa ham maktabda borib bolalar bilan gaplashib, o'g'lim qadam yonini olib yurardi. Keyinchalik rosa ko'p eslardi shularni. Ammo esizdami, o'g'il bolalar bilan urushgan ekanman. Lobrepa. Hilola pana. So'nggi kunlarni eslaylik. Ularning vafotiga nima sabab bo'lgan? Mashik. Bir 10 kunlar, bir haftalar oldin buvis kasal bo'lib qoldilar-da, insul bo'lib qoldilar. Telefon qildi menga, ammo mazalari yo'q oyimlarni oyidirdi. Mazalari yo'q, tez keling deb yugurib bordim. Shunaqa endi anaqa qilib ketyapti. Mazalar yo'q, nima qilaman endi? Oyimlarga bir nima bo'lib qolsa, men nima qilaman? Men aytdimki, hech narsa qilmaydi, Xudo xolisa, hammasi yaxshi bo'ladi. Sen namuncha bunaqa kuyinib ketyapsan. O'zi undan sal oldin ozgina davlinasi oshib-oshib turardi de. Sen o'zing ham lechini olishing kerak dedim, doktor chaqirdi oyisiga. Doktor lechini yozib berdi, o'ziga ham yozib berdi. Keyin men aytdimki, sen ham lechini olishing kerak, davlining ko'p oshyapti desam, oldin oyim bilan tuzatib olaylik, ammo keyin men o'zimni qarataman, oldin oyim yaxshi bo'lsinlar deb hamma dorilarini olib kelib, qildirib oyisiga juda ham kuyib ketdi de. Oyim mazalari yo'q, agar oyimga bir nima bo'lib qolsa, men nima qilaman deb. Keyin shu ancha yaxshi bo'lib qoldilar. Oysi 8-chi mart arafasi edi. Men ularnikiga bordim. Keyin aytdiki, amma dedi, mana shu 8-chi martga o'zi sal nimaroq bug'uroq kimlik kiyishga harakat qilar, sal durkunroq qiz edi. Anaqa oq kiyim keldi. E, kim nima desa deyversin. Oppo kiyingim keldi amma dedi, oq anaqa oldim, kostyum oldim, oq kofta oldim dedi, oyog'imga oq tufli olishim kerak dedi. Bo'pti dedim, bozorga tushib kelaylik dedi. Ma'lum dedim, keyin o'zi buvisi ham juda ham yaxshi ko'rardi, oldilaridan qimillatgilari kelmas edi, hech qayoqqa ishonmas edilar-da. Oyi, ammamnikiga borib yotib kelay dedi. Keyin mayli deb qoldilar-da, ular ham o'zi ko'pincha ruxsat olish juda qiyin edi-da. Nimagadir mayli dedilar, keyin shu bilan bizani keldik. Ichidagi hamma gaplarni gapirdi. Keyin soat birgacha gaplashib o'tirdik, yarim kechagacha. Keyin aytdiki, ammo man dedi, agar de menga bir nima bo'lib qolsa nima bo'ladi dedi. Men aytdimki, voy, nima deganing u? Nima deyapsan? Sen hali yoshsan, u nima gaping dedim. Hamma gapga ham farishtalar omin deydi. Nimaga unaqa deysan desam, yo, endi aytaman dedi. Men hayron bo'ldim. Shunaqa deganda shunaqa yuragim bir anaqib tushdi dedi.
keyin soat shu yarim kechagacha o'tirdik, keyin aytdiki, "Bo'ldi, amma siz yotishingiz kerak, dam oling. Men nimagadir uyqum kelmayapti" dedi. Shu bilan ertalab keyin bozorga bordik. Bozor oyoq kiyim oldi. Shu bilan qaytib keldik. Men buvisini ko'rgani kirdim, ularning mazalari yo'q edi. Birga kirdik, keyin qarasam kiyinib chiqyapti. "Qayerga ketyapsan?" desam, "Teatrga ketyapman" dedi. "Tez kelasanmi?" desam, "Ha, kelaman, o'tirasmi?" dedim. Aytdim, "Yo, menimcha ketsam kerakman" dedi. Shu bilan bu endi 6-chi marta bo'yapti-da. Shu bilan teatrga ketdim, mana birpas o'tirdim, ulardan keyin uyga ketdim. Shu bilan kechqurun 8-da telefon qildi. "Ammo men keldim teatrdan" dedi. Oyimlarga qaradim, qo'llarini qildirdim, ovqatlarini berdim. "Xavotir olmang, yaxshilar" dedi. Men aytdimki, "Yaxshi ham sen bor ekansan" dedim. "Bizga ish qoldirmaysan" dedim. "Agar sen bo'lmaganingda biz nima qilardik" dedim. "Rahmat senga" dedim. Shu bilan xayrlashdi, telefonni qo'ydi shu oxirgi marta. Shu bilan soat 12 da senim telefon qilyapti. Men aytdim, "Tinchlikmi?" desam, "Yo'q, yo'q, xavotir olmang, opamlar yaxshilar. Hilolani ozgina mazasi bo'lmay qolibdi, davleniyasi oshibdi. Tashminga olib ketishibdi" dedi. Kechqurun kelgan. Qarasam, o'g'lim televizor ko'rib o'tirgan ekan. Men aytdim, "Yur, sarvardim, hilolani mazasi bo'lmayotgan ekan" desam, "Ha, hech narsa qilmaydi, endi yosh narsa, o'ynab kulib yurgan. Ertaga borarmiz" dedi. "Ertaga borib ko'ramiz" "Yo'q" dedim. "Hozir borish kerak" yurdim. "Nimaga bunaqa bo'lyaptik?" Shu bilan Tashminga bordik. Tashminga boruvdik. Mazasi yo'q, o'tiribdi. Analizni topshirishdi, u qilishdi, bu qilishdi, davleniyani tushiradigan ukol qilishdi. Nimadan davleniyani oshib ketyapti, bilishmayaptida. Keyin pochtani davleniya bo'lishi mumkin, urolog ko'rish kerak deyishdi. Birinchi bo'lmalnitsiga olib ketdik, urol o'tdi, Tashmida yo'q ekan. Birinchi bo'lmalnitsiga olib bordik, yana tekshirishdi, boshqa qilishdi. Davleniya tushib ketdi. Keyin davleniyani ko'taradigan ukol qilishdi. Mana bo'ldi, hozir yaxshi bo'lib qoladi, hozir ko'tariladi. Yo'q, yaxshi bo'lmadi. Ertalabgacha bolnitsada qolib ketdik. Keyin ertalab bu yerda onam mazalari bo'lmay qoldi. Men kelin yosh bolasi bilan edi, bitta o'zi qolgan edi. Men u yoqqa chaqirishdi, onam oldilar, ketdim. Shu bilan endi kelib, endi ularga qarab tursam, bu yerdan telefon bo'yapti. "Hilolan mazasi bo'lmayapti, tez keling." Yana u yoqqa bordim, uni reanimatsiyaga olishgan ekan. Bo'ldi, keyin bizdan kirgizishmadi boshqa. Oldiga keyin kirib chiqib turishdi doktorlar. Shu eshik ozgina ochiq qolib ketgan ekan. Keyin kirdim. Eshik ochiq qolib ketgan ekan, sekin kirib chiqib doktorlar bilan bekitib, shunda xalat deyman. Kirsam yotib. Ishonasizmi, mana shu oxirigacha o'zida bo'lib gapirib yotdi-da. Oxirigacha gapirib yotdi. Kirsam yotgan ekan. "Yaxshimanmi, amma?" dedi. "Yaxshi bo'lib qolsan-ku?" desam, "Ha, yaxshiman" dedi. Orada ishxonadagilar kelib ko'rishdi. Bunaqa bo'ladi deb o'ylamagan edim. Kechqurun birdaniga mazasi qochib qoldi. "Qon qo'yamiz" deyishdi, boshqa deyishdi. Onam qanaqadir ko'ynilari sezdimi, turib ketaman deyiladi. Undan oldin Hilola gastrolda deb ularni aldab turuvdik. "Turib ketaman" deb to'polon keladi uyda. "Qani, qayerga ketdim?" aytdim. "Gastrolga ketdi-ku Hilola." "Keladi" dedim. Keyin shu bilan ertalab soat 4 telefon bo'ldi, mana shunaqa Hilola. Can uzildi. Telefon
qilishdi. Onamlarga yetmadik. Battar og'irlashib qolardi hozir dedik. Keyin yetmaymiz dedik-da ularga. Olib chiqib ketdik biz ham. Men uyimga olib ketdik-da ularni. Hamma gapir maslahatlash biz o'z ikkita qizimizni ikkita qiz mana o'zingizlar kelishinglar agar aytadigan bo'lsanglar aytinglar ko'tara olsanglar agar sizlar o'zingizlar nima desanglar shu xohlasanglar aytinglar xohlamasanglar aytmanglar deyishdi. Keyin aytmaymiz dedik aytmaymiz ko'tara olmaysizlar hozir ikkita anaqa bo'lib ketadi aytmaymiz dedik. Keyin yaxshilab o'tirib yana gaplashib agar yetmaydigan bo'lsak ertaga qani qizimni bab to'polon qilarlar bab so'ringlar qanaqa qilib yetmaymiz keyin yo'q yetmasak bo'lmasak borib olib keldik eshikda o'sha odamlar eshikni tagida to'planib turibdi ko'chadan kirib kelyaptilar kimligini bilmaydi kim deyaptilar de hech kim hilola deyolmaydi keyin olib kirib ko'rsatganimizdan keyin bu yoqda skoriylar tayyorlab turdik o'sha skoriylar kelib turdi tepasiga ko'rganlaridan keyin hech kim yuragi yutib yetolmaydi hilola deb o'zlari ko'rib keyin o'sha buyog'ini bilmayman nima qanaqa nima bo'lib ketdi bilmayman keyin judayam ko'p odam keldi juda ko'p odam keldi erkaklar ham ayollar ham hamma yoqpahmedov keldilar keyin borib qo'yib kelishgandan keyin o'g'il bola qiz edi hech kimni orqasidan hech qachon gapirmas edi kimni aybi bo'lsa shartta yuziga yetardi ertasiga yana assalomu alaykum deb gaplashib ketaveradigan shunaqa qiz edi vaqti kelsa birov kelib man oldimga salom berishga anaqa qilib turardi bu kelib man bilan bemalol hazillashib bemalol kulishib chiqib ketardi o'tgandan keyin ham haligacha o'rtoqlari teatrdan kasbdoshlari kelib buvisidan xabar olishadi ko'p kelishga xijolat bo'lamiz yaringlarni tirnab qo'yamiz deyishadi rahmat shunchalik eslab kelganinglarga deb biz faqat xursand bo'lamiz ularni ko'rsak hilolani ko'rgandek bo'lamiz mana hozir sizni ham ko'rib turibman juda mehribon qiz edi mana shu o'zimni nevaram mazasi bo'lmay qoldida bir kun больница deydi nevaram og'irlashib qolgan ekan как раз hilola borib qolibdida shu vaqtda shunaqa больницаni oyoqqa turg'izibdi glavrachlar bor hammasi tepasida turib bolani reanimatsiyaga yotqizib to tuzalguncha 3 soat 4 soat o'sha reanimatsiyani tagida turdida singlim kasal bo'lgandi uni qizi yo'qda operatsiya bo'ldi ertalabgacha tepasida qolib qarab nima yeysiz nima qilasiz qatingiz og'riyapti deb ertalabgacha qarab chiqdi hammaga mehribon man aytaman biz man unga yordam berolmadim o'sha vaqtda hammaga yordam berib hamma turardi tepasida bizani qo'limizdan hech narsa kelmadi deyman hammasi xudodan ekan avvalambor bolalarim aytadi oy ona endi man uchun biz uchun yashashingiz kerak Laura pa
kelolapam hayot paytlarida qanaqa qiyinchiliklarga duch kelgan? Har doim aytardiki, ammo men bitta maqsad qo'yaman oldimga. Maqsad sari intilib yashayman. Agar oldimdagi maqsadim tamom bo'lib qolsa, unda men yashashdan to'xtab qolaman derdi. Nimadir maqsad qo'yaman, o'sha maqsadga. Mana shu milliy teatrga kirishdan oldin 5 yilmi 6 yil yurdi aniqa shtatga olishmagan. Bo'ldi tasha teatrini dedik. Yoki boshqa teatrlar ham ko'p-ku, boshqa teatrlarga borib ishla. Qachongacha bunaqa qilib oilasiz yurasanmi? Yo'q, men agar ishlasam faqat milliy teatrda ishlayman. Bo'lmasam ishlamayman. O'zi o'quv kurslariga borib ingliz tilini o'rganib, o'quv kursida ingliz tilidan dars berdi. Hamma qiyinchiliklarni mana yengib o'tib endi shtatga kirgan edi. Endi bir ikki yilmi uch yil bo'ldi. Shunaqa xursand bo'ldi. Ammo sizlar meni ketgin deyish duv deyilar. Mana kirarkanman. Yuqorida aytdingiz, haqiqatdan ham sirdosh bo'lganmiz. Mana qizim dedingiz. Hilolapam siz yoki siz Hilolapamni xafa qilib qo'ygan paytlaringiz bo'lganmi? Hilola hech kimga hech qachon ayniqsa meni bilmayman hech kim xafa qilmasdi deb o'ylayman. Agar ichida balki xafa bo'lgan bo'lsa ham uni hech qachon bildirmas edi. Oxirgi yillar juda ham meni ayiydigan bo'lib qoluvdi. Oldin ko'p joylarga birga boraylik, bitta o'zi yurish yomon ko'rardi. Ko'p joylarga birga boraylik, yuring birga boraylik deb oxirgi mahallada yo ammasi charchab qoladi, siz oyog'ingiz og'riydi. Siz o'tiring. Juda ham ayiydigan bo'lib qoldi. Lekin tushunmovchiliklar ham bo'lib turardi. Lekin hech qachon hech kimni ko'ynini og'ritmas edi. Hech qachon gap qaytarmas edi. Hech qachon. Dilingiz og'ritadigan gap hech qachon gapirmas edi. Men bilaman shu oxirgi yillarda aynan bo'ldi. Zilola mana shu yilma turmushga chiqaman. Mana shu yilma turmushga chiqaman dedilar. Bugun ko'p gapirarmidilar shu? Gapirardi. Mana shu oxirgi 18-yil kirib kelayotganda aytadi. Yangi yil bayramini o'zi juda yaxshi ko'rardi. Shu yangi yil bayramini juda yaxshi ko'raman deyapman. Keyingi yilga xudo xolisa, men uyimda kutamiz yangi yil bayramini. Men mana shu bu yil turmushga chiqaman. Mayli va'da bermasdan ish qilib desam, ha, shu hammamiz biz ham uyda kutamiz. Hammangiz kelasizlar. Niyat qilgan edi. Oxirgi mahallada mana shu bir yil, shu bir yillik ichida bu yil albatta yerga tegaman. Bo'ldi, endi unaqa anaqa qilmagin, tanlayvermagin. Kimga bo'lsa ham sen turmushga chiqishing kerak deb juda ko'p gapirardim. Xo'p, ko'ngandek bo'lardi. Ertasiga yo'q, ammo men o'ylab ko'rdim. Bo'lmas ekan deb qo'yardi. Oilasida bittagina qiz edi. Ikkita ukasi bor. Katta ukasini uylantirishgan edi 17 yilda o'zi bosh qosh bo'lib. Shunda to'yga butun teatr ko'chib keldi dey. Men o'zim hayron qoldim. Shuncha yosh bo'lib turib endi shunaqa kilolar to'g'risida gapirishdi. Juda tarbiyali, odobli qiz. O'zi har doim mana shu institutga borganimizda ham teatrda ham premyeralar bo'lardi, ko'rardik. Va Hilolam anaqasimsiz, Hilolam bo'lsimsiz deb faqat rahmat eshitardilar deb. To'yda hammaligi kelishdi. O'shanda duo qilishdi hammaligi keyingi yilga Hilolam to'yiga boramiz, Xudo xolasa deb.
Aytaman, yoshgina bo'lib turib shuncha hurmati balon ekan, hamma hurmat qilar ekan deb men o'zim hayron qoldim-da. Kelinlarni ham shunaqa yaxshi ko'rardi. Kelinlar ham uni yaxshi ko'rishardi. Men o'zim kelinim, sinimni kelinlar. Haligacha yetishadi. Shunda kilolib ham kirib kelsalar uyda yorishib ketardi. Hozir endi kiloladan keyingi hayot. Men hech umuman boshqacha. Endi odamzod baribir chidirgan. Oxiratda ko'rish nasib qilsin jannatlarda. Hilola opamni ota-onalari ularni aynan ijod yo'lidagi faoliyatlariga, aktrisalik faoliyatlariga qanaqa munosabat bildirishgan? O'zi buvisi aktrisa bo'lishini xohlardilar-da. San'at institutiga kirmoqchi bo'lganda o'tirib gaplashganimiz esimda. Buvisi aytganlar, mana shunaqa aktrisa qilmoqchiman. San'at institutiga hujjatlarini topshirsa, san nima deysan deganlar. Akamga. Akam qarshi bo'lmaganlar. Mayli, men endi men qarshi emasman, agar o'zi xohlasa. Endi hamma anaqada ham yaxshi, yomon, hamma sohada ham bo'ladi. Men qizimga ishonaman, agar o'ziga to'g'ri bo'lsa, mayli topshiraversin. Lekin onasi azgina qarshilik qilgan. Keyinchalik ko'nikib ketishdi. Katta qarshilik bo'lmagan. Yo'q. Har bitta premyeralariga chaqirardi. Albatta ko'r bo'lgandan keyin telefon qilib, yoki kelardi, yoki telefon qilardi. Ammo qanaqa o'ynamman? Qatida nima ayb bor eting? Qanaqa o'ynamman? Yo, yaxshi o'ynabsan. Har bitta premyerasiga chaqirardi. Keyin Tartyuf o'ynaganda. Birinchi boshqa rol berilgan ekan. Xizmatkor ayol rolini keyin boshqa rolga o'tkazmoqchi bo'lishgandi o'shanda. Ammo biz ham anaqamizga to'g'ri keladi. Men bir rolni o'ynasam, men buni o'qib chiqing anaqasini, ssenariy nimasini. Ha, men bir rolga o'tsam qanaqa bo'lar ekan? Menga tusharmiki? Men bir rolga o'tsammiki? Yo, mana shunda qolaversammiki? Men bitta anaqa bir xil nima, biz ham anaqamizga to'g'ri kelmaydigan joylari bor ekan-da, shuni o'ynasam nima bo'lar ekan? Yo'q, hech qanaqa yomon joyi yo'q buni. Bo'ladi, menimcha o'ynasin. Kamchiliklarimni ayting. Qaysi tomoni yaxshi, qaysi tomoni yomon degan paytlari etardingiz hammasini yo'q ko'ngillarga qarardingiz? Yo'q, yo'q, etardim. Etmasam ham o'zi etmaganimga ham qo'ymas edi. Eting yomon tomon. Yo'q, men maqtamayman. Men o'zi bilaman o'zim anaqami. Menga yomon qattida yomon anaqa qildim. Shuni eting menga derdi-da. Jon kuydirib o'ynardi, keyin davrinalari oshib ketardi. Emuncha bunaqa qilib o'ynama. Yo'q, bunaqa qilib o'ynamasam bo'lmaydi deydi, ammo azgina yuragini ishlatmaslik bo'lmaydi. O'xshamay qoladi derdi. Hilola opam, ilohim joylar jannatda bo'lgan bo'lsin. Ilohim. İlk marotaba O'zbek Milliy akademik drama teatriga kelganimda 2009-2010 yillar bo'lgan bo'lsa, ogoh bo'ling odamlar spektakli. Undan keyin ko'ngil ketma-ket chiqdi shu spektakllarimiz. Salbiy rolga meni tasdiqlashgandi. Hirolipalarimni urib, so'kib, so'kib sotardim men ularni. Dinoza Kubayeva kelasini. Ular ham kelasi kursdosh bo'lishgan, do'kona bo'lishgan. Undan tashqari biz Hirolipam bilan bitta ustozni qo'lida ta'lim olganmiz. Baxtli talabalar qatoridanmiz desam menimcha adashmayman. Ustozimiz Munavvar Abdullayeva, Xayrulla Sa'diyevlar, buni bilasiz. Aynan Hirolipalarim bitirishgan. Keyin biz o'qishga kirganmiz. Va aksariyat Munavvar Abdullayevani, Xayrulla Sa'diyev shogirdlari O'zbek Milliy akademik drama teatrida. Va taqdir taqozosini qarang, Hilola opam bilan juda ham ko'p spektakllarda dublyormiz. Mana shu hozir yuqorida aytdingiz, ko'ngil spektakli, undan tashqari hattoki Tartyuf spektaklida ham birga dublyor bo'lganmiz. Hilola opamni alohida aytib o'tirish kerak joyi deb topaman. Shunaqa jihatlari bordaki,
har bitta rollarga boshqacha yondashardilar. Xuddi ustozlarimiz aytishadi-ku, har bitta rolingni o'ynagan rolingni o'zingni farzandingdek qabul qilgan deyishardi. Kirolibamda shu narsani ko'rardim. Haqiqatan ham yuqorida aytdingiz, hech qachon orqadan gapirmasdilar. Yoqmayapsanmi? Menga yoqmayapsan. Yoki umuman gapirma. Yoki chat-chat-chat yuzlariga gapirardilar. Keyin rostdan ham ertasi kuni asalim qaraysan yaxshimisan, sog'ling yaxshimi deb ketardilar kulib. Hayron bo'lib qolardik ba'zan. Endi yangi kelgan paytlarimiz teatrga. Va dublyor bilan maslahatlashardilar. Zero kelmami joyini mana qilib ko'raylik. Sen ham shunaqa qilgin, men ham qilib ko'raman. Qani yoqarmagan rejissyorga. Zero mamnaqa o'ynayapsan sen bugun. Kim mana mamnaqa qilib ko'raman deb rostdan ham bah maslahat rollarni muhokama qilardik hattoki. Bunaqa dublyorlar kamdan-kam bo'lgan. Ochiq gap aytaman. Qanaqa rol bo'lishdan qat'i nazar, katta rolmi, kichkina rolmi, salbiymi, ijobiymi, shunaqa butun vujudlari bilan yondashardilar. Tashqaridagi hamma ishlarni yig'ishtirib qo'yardilar. Mana shu rolga butun jonlari bilan singib ketardilar. Hali o'rgatadigan rollar juda ham ko'p edi. Ko'p edi. Haqiqatan ham ko'p edi. Kirolibam, esliman yana shunaqa hislatlari bor edi. Doim sumkalarda shokolad ko'tarib yurardilar. Choy ichmasalar ham, boshqa qilmasalar ham, obed qilmasalar ham doim yonlarida shokolad bo'lardi. Shokolad yaxshi ko'rardi. Va shu hislatlari qaysir ma'noda menga ham o'tgan. Men ham shokolad chiqarganman, shokolad solib beraman. Sen kayfiyat ko'taradi. Sen adrenalin bo'lsa, yeb yurish kerak shokolad. Osishim kerak, boshqa qilishim kerak dedingiz-ku, yo'q shokolad siz yashab bo'lmaydi baribir. Shirinlikni yaxshi ko'rardilar juda ham. Esliman. Kirolibam o'tganlardan keyin borganimizda onalar bilan suhbatda bo'lganimizda atir haqida mavzu ochilgandi. Kirolibam shunaqa bilmayman. Yo'q demna qadir. Bitta kirolibam separdi yoki kirolibamdan kelardi shu atir faqat. Teatrga kirolibam kelganini biz atirlardan bilardik. Ular bir qavat pastda turishardi, biz bir qavat tepada turardik. Kirolibam kelganlarini atirlardan bilardik. O'zlarini ko'rmasak ham kirolibam bugun teatrda edi. Juda yaxshi ko'rardi. Har xil atirlarni olib, bunisi qanaqa, bunisi qanaqa. Mana shu o'tishidan ozgina oldim bir 4 xil, 5 xil shuni aytib o'tdi. Olib, ha. Ay, xursand bo'lib ketyapman, ammo atirlarim shunaqa ko'payib ketdi. Kimdir narsa olib kelib sotsa, bitta menga olib keldingmi? Boshqa hech kimga olib kelmagin, bunaqasidan, xo'pmi, boshqachasidan olib kelgan. Bitta men tushim kerakdirdi. Haqiqatan ham hech kimda yo'q kiyimlarni, liboslarni kiyadilar. Qaytarilmas qizidilar aslida. Ular sepgan atirlarni ham, ular ketgan kiyimlar ham haqiqatan ham juda ham kamyob edi. Chirtib-chirtib, antiqa-antiqalarini topib, didlari juda ham nozik edi. Oddiy kiyinaman, hammani havasi keladi menga deb qo'yardi. Bir xil fasollarni o'zi o'ylab topardi. Menga mana mashi yarashadi deb o'ziga yarashadigan narsani o'zi bilardi. Sizga suratlarni ko'rsatmoqchiman, foto suratlarni. Menimcha har bitta suratni o'ziga yarasha tarixi bo'lsa kerak. U bilan birga bog'liq voqealar bo'lsa kerak. Eslab o'tamsiz? Mana mashina varam. Kasal bo'lib qolganda juda bolajon edi, bolalarni juda ham yaxshi ko'rardi. Mashina varam kasal bo'lib qolganda bor. Tepasida turib, reanimatsiyada tuzattirib chiqarib yuborganman, Hilola bo'ladi. Bolalarni juda ham yaxshi ko'rardi, o'zi ham endi jigarli bo'lgan edi-da, ukasi bolali bo'luvdi, 2 oygina bo'luvdi-da. Ammo xudo xolsa sal kattaroq bo'lsa, kolyaskalarga o'tqizib, ko'chalarni aylantiraman derdim. Bolalarni yaxshi ko'radi. Mashina nevaramni tug'ilgandan keyin shuni ko'rish uchun vaqti bo'lsa, agar har kuni kelardi, ishonasiz. Bus.
bu sinni qiziydi. Hozir onamlarga hayron qolaman. Qanaq qilib juda irodali ayol ekan. Qanaq qilib chidayaptilar deyman de. Juda ko'p yig'laydilar de. Juda ham ko'p yig'laydilar. Biz ularni oldilarni bildirmaslikka harakat qilamiz. Bo'ldi yig'lamang, nimaga yig'laysiz deb ularni o'tishga harakat qilamiz. Lekin o'zim ichimda nima o'tibdi? Kiloladan keyin juda ham ko'p yig'laydigan bo'lib qolganlar. Bu rasmda maktabda o'qirdi. Shu 9 sinflar bo'lsa kerak. Maktabdan Samarqandga, Buxoroga aylantirgan olib borishmoqchi bo'lgan edi. Shunda o'zimni yuvashmaydi, ammo siz bilan boramiz deganda. Kelganimda shunda fotoapparat bor edi uyda. Rasmga tushgan edik. Siz bilan birga. Ha, fotosuratda. Samarqandga borib kelganmiz o'sha paytda. Yo'q, boraolmaganmiz. Boraolmaganmizlar. Nimaga? Yo, anaqa maktabdan olib bormoqchi bo'lishgan, tashkiliy nimalar to'g'ri kelmagan, nimadir bo'lgan, qoldirilgan. Aha. Necha yoshda borasizmi kelar? 9 sinf bo'lsa kerak. 15 yosh bo'ladim, 14-15 yosh. Keling, Hilol opam bilan bog'liq bo'lgan qiziqarli voqealarni eslaymiz. Qonaq xotiralarni eslaymiz. Damagani chiquvdik. Dachaga kelgan. Nimadir kerak bo'lib qoldi-da, nima o'g'lim chiqib ketdi. Eshikni quplab oldik-da, keyin bu kelib taqilatsa kim dedim. Aman eshikni och desa, parolni aytsang ochaman. Yaralangan qush hamon uchmoqda desa. U yerda. Mustafa Qulboltaboy Hilol aytadi, parolni aytsang ochaman javobini aytdi. Yaralangan qush hamon uchmoqda desa, Mustafa Qulboltaboy desa. Bo'ldi topding deb ochvordi. Agar aytmaganlarda ochmasdi. Lekin bilib turibdilar. Yana-chi? Oldimizda bularni o'zligini qo'shniligi bo'lardi-da. Anaqa bolalar. Bir-birligiga ip ulab arqon bilan bir-birligini endi poyiz bo'lishganmi arqon bilan bir-birligi ulab ko'chada o'ynashayotgan ekan-da. Shunda Hilolam bilan buvisi qatdandir kelishayotgan ekan. Haligi bolalar atrofligida aylanib arqonga o'ralib qolishibdi. Buvisi ham yaralandi. Men endi bilmayman dedi arqonga o'ralyapmiz. Oy voy, voy. Qoch, qoch degan sarlari dedi ular o'ralib yotibdi hamma. Hammamiz agar yig'ilib o'tirsak, Hilola kuldirib o'tirardi dedi. Hilola dam olgan kuni dushanba bo'lardi. Biz dushanba kuni uyga borardik. Bugun Hilola uyda, bugun boramiz deb keyin har xil voqealarni aytib berardi. Sinim etadi. Bir kun endi nastrinasi yo'qmi? Nimaga dursan bugun bizani yaxshi kuldirmading? Deydi. Ketadi. Ketgandan keyin. Voy amma. Ammam qiziq ekanlar. Haqiqatdan ham Hilol opam o'zi bir gapirib o'ng ko'radigan qiz edilar. Yuqorida aytdingiz, rostdan ham teatrga kelsalar kayfiyatsiz odam ham kayfiyati ko'tarilib ketardi. Nur bilan kirib kelardilar. Hech qachon shaxsan o'zim mana teatrga kelganimdan beri ularni kayfiyatsiz yurganlarini ko'rmaganman. Hech qachon tabassumsiz yurganlarini ko'rmaganman. O'zi ham yetardi. Men hammani kayfiyatini ko'taraman. Meni ham kayfiyatim kimdir ko'tarsindirdi. Qabr paytinchi Hilol opamma yana qanaqa rejalari bor edi? Orzulari ko'p edi. Yaqinda shu
o'tmasdan azgina oldin kvartira olgan edi. O'ziga bu yoqqa ko'chib chiqmoqchi edi. Keyin ishxonada ham yaxshi rollarni o'ynash orzusi deydi. Qanaqadir tarixiy film bo'lsa deydi, ammo Amir Temur to'g'risida men Bibi xonim o'ynasam deb juda ko'p gapirardi. Juda orzular ko'p edi. Juda ham ko'p edi. Hammasi qolib ketdi. Turmushga chiqmoqchi edi bu yil albatta turmushga chiqaman. Juda rejalar ko'p edi. Bugungi kunda Hilol opa qaysi do'stlari yo'qlab turadi? Teatrda ishlardilar qahramon. Juda ham ko'p xabar oladilar. Endi mana karantin sabab bo'lib ozgina anaqa bo'lib qoldi. Qahramon eng yaqin do'stlari ekan deb aytaman. Keyin Muyassar Berdiqulova kelib xabar oladi. Vazira opa amdirdi. Ular juda ko'pchilik xabar olishadi. Hech bo'lmasa telefon qilishadi. Buvim yaxshimilar deb onamlardan juda ko'p xabar olishadi. Kelib o'tirishadi, eslashadi. Shunaqa kulgili voqealarni gapirib berishadi odam. Keyin bizni ko'p kelishga xijolat bo'lamiz ham deb qo'yishadi. Men aytaman, yo'q, kelinglar. Sizlarni ko'rsak, kilolarni ko'rgandek bo'lamiz. Gapirgan gaplarini eslab juda ko'p xabar olishadi. Rahmat. Shunchalik eslab, men aytaman, shunchalik eslab xabar olishadi. Rahmat. Yani kimlerini sağınasız Laura Bey? Jigar dog'i juda og'ir bo'larkandi. Biz o'zi 4 bola edik oilada. Eng kichkina ukamni ham yo'qotgan edik. U juda ham hozir yetishmaydi bizga. Hilolani o'rni juda ham bilmadi. Go'xda sog'inganimda rasmlarini ko'raman, keyin ovozli yozuvlar bo'lardi telefonda, ularni eshitaman, keyin o'rtoqlari ham "Mana naqa degan edi, bunaqa degan edi" deb yozuvlarini qo'yib eshitirishadi, kelishgandi. Keyin o'zi juda anaqa qiz edi-ku. Voy, menga ham tashlab yuboring deb ularni tashlab yozuvlarini. Sog'inganimni eshitdim, ovozlarini sog'inib. Keling endi. Assalom. Hozirgi kunda san o'rning juda ham bo'lmadi. Sani juda ham sog'indim, sirdoshim. Xudo xohlasa jannatlarda ko'rishamiz. Sizlarga faqat sog'liq tilayman. Rahmat. Ilohiy murodingizga yeting. Ozgina dardingizni yangilagan bo'lsak, ming bor uzr so'raymiz. Biz shunchaki eng yaqinlarimizni sog'indik va yaqinlari bilan dildan suhbat qurishga jazm qilgandik. Rahmat sizlarga ham, ishingizga omad. Sog' bo'ling. Salomat bo'linglar. Odamlar nega yarador insonlarni batamom ezasizlar deyishadi? Yo'q. Aslida biz mehmonlarimizning ko'nglidagi dardlaridan xalos bo'lishlari uchun ko'maklashamiz. Biz aynan sevimlilarni sevgimiz boricha xotirlaymiz. Ishoning, qalbimiz to'la sog'inch va biz
sog'inish uchun yaralganmiz. Bu sog'indim loyihasi edi.